Xushbo'ylik sunnat. Erkak kishi ayniqsa xushbo'y bo'lib yurishi shart. Hech qanaqa bahona yo'q. Qo'limda hozir Ayub Attor birodarimiz tomonidan firmenniy o'zlari haligi muallifiy huquq asosida ishlab chiqargan atirlari uzoqlashtirsa. Endi tushuntirib bering buni Ayubbek. Hozir bir yaxshi bir xayrli aksiya boshlabdilar, skidka beribdilar 8 ta atirga. Xo'p, o'zimizning 6 ta avtorskiy atirlarimiz bor. Payshanba oqshomi, juma tongi, oqshom kechasi qirolicha, baron, Mashallah. erkak rujulati, marixuana va luyutemechilishi qo'shganmiz. Hozir trendni ko'pchilik yaxshi ko'radi. O'shaning uchun 8 ta atir. Hozir 10 grammini 170 ming narx qo'ydik. O'zi 20-25 dollar edi. 25 dollardan 30 dollargacha. 30 grammi 500 ming so'm. 60 dollar, 70 dollar sotilgan. 30 gramm ham anaqa bo'ladi. Shunaqa. Demak 170 ming so'mdan bularni xarid qilishing mumkin. Shunaqa. Bunisini 500 ming so'm. Toshkent ichida dastlabkamiz sekin. Mashallah. Lekin hidiga gap yo'q. Ayub Attor tavsiya qilamiz. Albatta xarid qilinglar.